Assalomu alaykum, aziz obunachilarim, aziz qarindoshjonlar, meni kuzatayotgan barcha muxlislarim. Ah, hey, muxlislarim, qanaqa muxlis degich odam yo'q. Ну, короче, YouTube kanalimga 32 mingta borku obunachilar, to'g'rimi? Hammasi kuzatadi. Barchaga 2026-yil baxt, omad, 2025ga erishmagan nimaiki yaxshi niyati bo'lgan bo'lsa, o'sha niyatlarga yetsin. Xudo xohlasa, biz mana kechikayapmiz. Soat 10ga restoranga pul to'laganmiz. 10ga konsert boshlanishi kerak. Ну, типа гостей принимает deydimi? Ana shunaqa, azizlarim. Qizim ikkalamiz tayyormiz. To'g'rimi, qizim? Usulcha. Vilayda makiyajchalaridan chuninmi shu?